Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yana tong otdi. Mag'firat qo'shmachi mijozga bormagan qizlarini oyog'i bilan tepa-tepa uyg'otgach, balkonga chiqdi. Suyunboy uchun o'sha yerga joy to'shashgandi. Hoy, yetimcha, turmaysanmi? Uni ham oyog'i bilan turtkilay boshladi. Seni shishib uxlasin deb olib kelganimiz yo'q. Tur o'rningdan. Suyunboy bu taqlid munosabatlarga ancha ko'nikib qolgani sabab sapchib o'rnidan turdi-da, yugurgancha kirib vannaxonada yuz-qo'lini yuvdi. So'ngra ko'ylagini kiyib, oshxonadagi stol qarshisiga keldi. "Ha, nega qaqqayib qolding?" Mag'firat qo'shmachi ko'kraklarini silkitib-silkitib kuldi. "O'tirmaysanmi? Hozir senga nonushta beraman. Ana undan keyin nima ish qilishingni tushuntiraman." Suyunboy indamay o'tirar, ora-sirada burnini tortib qo'yardi. "Endi quloq sol." Oldiga qo'yilgan iliq ovqatni yeb bo'lgach, Suyunboyga yuzlandi qo'shmachi. "Sen hozir Nastya bilan birga ko'chaga chiqasan, birga mijoz qidirasan." "Qanday qilib?" Suyunboy hech narsaga tushunmay, Mag'firatga savol nazari bilan boqdi. "Nastya o'rgatadi. Agar har kuni ko'proq mijoz topadigan bo'lsang, o'zim senga shirin-shirin ovqatlar pishirib beraman. Eplay olmasang, bu uyga kelib yurma. Menga tekin tomoqlarning sira ham keragi yo'q." Nastya uni serqatnov ko'chaga yetaklab chiqib, avtobus bekati yaqinida to'xtadi. "Hav, anavi erkaklarni ko'ryapsanmi? Avtobus kutayotganlarni ko'rsatib Nastya." "Ha, ko'ryapman. O'shalarning oldiga borasan-da, dam olasizlarmi? Bizda zo'rlari bor deysan. Agar xohishlari bo'lsa, darrov yopishib qolishadi. Bo'lmasa, teskari o'girilib olaverishadi." "Xo'p." Suyunboy tushungandek bo'lib, Nastya ko'rsatgan tarafga qarab yurdi. Tilanchilikda pishgan, ko'zlari o'rganib, begonalardan u qadar hayiqmaydigan bo'lib qolgan bolakay tap tortmasdan shundoq bekat yaqinida mashinasiga suyanib, sigaret chekayotgan, bashang kiyingan 25 yoshlardagi yigitning qarshisiga borib to'xtadi. "Ha, bolakay, senga nima kerak?" so'radi yigit kulimsirab. "Pulmi? Dam olishni istaysizmi?" "Nima? Qanaqa dam olish? Bizda zo'rlari bor." Pichirlab, qo'shmachi yashaydigan uyga ishora qildi Suyunboy. Yigit tushundi shekilli, birdan jiddiy tortdi. "Shunaqa degin, ko'pmi zo'rlari? Topiladi. Ketdik unda. Meni o'sha yerga boshlab borchi." "Xo'p, bo'ladi." Quvonib ketgan Suyunboy yigitning oldiga tushgancha Mag'firatnikiga jo'nadi. Yigit podyezd ro'parasiga yetishgach, to'satdan to'xtab Suyunboyga o'girildi. "Oting nima?" "Suyunboy." "Meniki Ahadjon." "Menga qara Suyunboy, sen yaxshisi menga kvartiraning qaysi qavatdaligi raqamini ayt." "Ikkinchi qavat, chapdagi eshik. Raqamini bilmayman." "O'zi ota-onang bormi?" Suyunboy bosh egdi. "Tushunarli." Ahad lab tishlab bolaning boshini silab qo'ydi. "Demak, hech kiming yo'q. Bu yerga qanday kelib qolding?" "Ko'chada adashib yurgandim. Bir qiz olib keldi." "Qachon?" "Kecha kechqurun." "Shunaqami? Ular seni mijoz topib kel deb jo'natishdimi?" "Ha, hammasi ravshan. Bilasanmi, sen katta ish qilding hozir. Yaxshiyam mening oldimga boribsan. Xudoning o'zi yetkazdi seni. Hozirchi, menikiga boramiz. Kennoying bilan tanishtiraman. Menga qarachi, maktabda o'qishni istarmiding? Kichkinaman-ku. Hechamda, sen kichkina emassan. Kichkina bo'lganingda qo'shmachilar uchun mijoz qidirib yura olmasding. Maktabda o'qishni o'rgatishadimi?" "Yo'q, sen mening maktabimda o'qiysan. Agar hozirgiday epchil, o'tkir ko'z bo'lsang, ko'p pul topasan." "Xo'p, mayli, bu yerga keyinroq o'zim kelib ketarman. Qayerdaligini ko'rib oldim-ku. Qani, men bilan yur. Hozir seni uyimga olib boraman." Ahad mashinasining yoniga yetib kelishgach, eshikni ochib Suyunboyni ichkariga undadi. "Qani, kirib o'tir. Men yarim soatlardan keyin kelaman. Qochib ketmasliging uchun mashinani qulflab qo'yaman." "Qochmayman," dedi Suyunboy. "Kichkina bola emasman." "Maladis, doim shunday bo'lgin." Ahad baribir mashinani qulflab qo'ydi. O'zi esa endigina kelib to'xtagan avtobus tomon yugurdi. Suyunboy nimalar bo'layotganiga aqli yetmay, mashina ichida o'tirgancha uning harakatlarini kuzatardi. Ana u tiqilinch avtobusga oldindagilarni turta-turta chiqib oldi. Avtobus o'rnidan qo'zg'aldi, ammo Ahad ko'rinmay qoldi. "Qayerga ketdi ekin?" o'ylardi Suyunboy
avtobus ketgan tarafdan ko'z uzolmay. Nima qilarkin avtobusda? Mashinasi bor-ku. Ahad va'da berganidek, yarim soatcha vaqt o'tib, boshqa tomondan kelgan avtobusdan tushib mashinasiga yaqinlashdi. Negadir quvoqlari soliq edi. Tez-tez yurib keldi-da, oldingi o'rindiqqa o'tirib motorga o't qo'ydi. Zerikib qolmadingmi? So'radi u picha yurishgach. Yo'q. Eh, sen qachon katta bo'larkansan-a? Jonga tegib ketdi. Mayli, hozir ham kichkina emassan. Hozirdan o'rganishing lozim. Nimani? Nimaligini uyga borganingdan keyin bilasan. Hozir bilsam-chi, qaysar bo'lma. Men qaysarlarni yomon ko'raman. Bo'pti. Bo'shashib, boshini o'rindiq orqasiga qo'ydi Suyunboy. Boshqa so'ramayman, amaki. Bu odating yaxshi. Faqat esingda bo'lsin. Bizning ishda sotqinlik ketmaydi. Halol bo'lish kerak, chunki o'rtada pul o'ynaydi. Suyunboy baribir hech narsani tushunmagandi. Faqat Ahaddan qo'rqqanidangina har bir gapini ma'qullab borardi xolos.